Farzandingizni Rossiya Federatsiyasining nufuzli universitetlarida O'zbekiston hududidan chiqarmasdan ta'lim olishini xohlaysizmi? Unda Rosconsult kompaniyasi sizga siz xohlagan 100ga yaqin yo'nalishlarda o'qishni taklif qiladi. Ta'lim tilini o'zbek tilida qiynalmasdan o'qish imkoniyati bor. 1 va 2-kursdan keyin o'qishni O'zbekistonning oliygohlariga ko'chirish mumkin. Diplom O'zbekistonda tan olinadi va ishlash huquqini beradi. Shu bilan birgalikda Rosconsult kompaniyasining filiali Urgan shahar Samarqand ko'chasi, Adliya boshqarmasi sobiq binosi va Gurlan filiali Gurlan tumani kengash uyi 2-chi qavatda ham bor. Manzil Urgan shahar Yoshlik ko'chasi 21/4-chi uy. Telefonlar 97 kod bilan 603 53 33 93 kod bilan 751 21 65. Xorazm viloyati Urgan shahri Samarqand ko'chasida joylashgan 4 qavatli binoning 3-chi qavatida 2 xonali kvartira zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Telefonlar 33 kod bilan 611 54 72 93 kod bilan 611 54 72. Abituriyentlar va xorijda ta'lim olayotgan talabalar diqqatiga, The Best Consulting sizga quyidagi xizmatlarni taklif qiladi. O'zbekistonga ko'chirib olishda va O'zbekistondagi universitetlarga topshirishda amaliy yordam beradi. Telefonlar 97 kod bilan 561 50 50 33 kod bilan 511 50 50 94 kod bilan 232 0004 90 kodi bilan 432 0004. Simental va Galshteyn zotli 6 oydan 1,5 yoshgacha bo'lgan xonachilar sotiladi. Mansil Urganch tumani, Bekobod qishlog'i, Tomaris Nur chorvoq fermer xo'jaligi. Telefonlar 98 kod bilan 809 33 38 97 kod bilan 457 73 81. Xorazm viloyati Urganch xiva yo'l bo'yida joylashgan barcha qulayliklarga ega do'kon zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Telefonlar 99 kod bilan 968 92 82 88 kod bilan 607 55 56. Xorazm viloyati Urganch tumanida joylashgan baliq hovuziga oilaviy ishchilar ishga taklif qilinadi. Uzoqdan kelganlar issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Telefon 88 kod bilan 452 46 36. Xorazm viloyati Xonqa tumanida joylashgan Xorazm tech mas'uliyati cheklangan jamiyat klasteriga qurilish uchun bosh energetik, elektriklar hamda ishchilar ishga qabul qilinadi. Bosh energetik uchun oliy yoki o'rta maxsus ma'lumot hamda kamida 3 yillik ish staji, o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashish qobiliyati, elektriklar uchun sertifikat yoki kamida 3 yillik ish staji talab qilinadi. Kolonna tiklab beton quyish, g'isht terish, suvoq qilish ishlari uchun malakali ishchilar 3-4 kishilik guruh bo'lgan holda murojaat qilishlari maqsadga muvofiq. Yuqori narxlarda o'z vaqtida ish haqqi to'lanishi kafolatlanadi. Telefon 99 kodi bilan 118 02 09. Xorazm viloyati Urganch tumanidagi 1-chi qavatda joylashgan 3 xonali 107 kvadrat metr kvartira zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Telefon 97 kod bilan 459 8000. Xorazm viloyati Urgan shahrida joylashgan kafega ofitsiant yigit-qizlar ishga taklif qilinadi. Telefon 99 kod bilan 739 34 66. Qoramon avto ustoz avtomaktabi B, BS, D va E toifalar bo'yicha o'qishga taklif qiladi. Mo'ljal Urganch davlat universiteti yotoqxonasi ro'parasi. Telefonlar 99 kodi bilan 377 03 02 91 kodi bilan 430 03 02.